Uyimizga bir ayol kelib tilanchilik qildi. Men unga non olib chiqib berdim. Ayol esa, menga non kerak emas, nonim bor, menga pul bergin deb aytdi. Albatta, jahlim chiqib ketdi. Unga non ham, pul ham bermadim, haydab yubordim. Shu mavzuda Hazrat Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning fikrlarini bilmoqchi edim. Albatta, tilanchilik bu madaniy bir holat emas. Har bir millat uchun faxr ham emas, ko'ngli to'q bo'ladigan holat ham emas. Bu juda ham bir ko'ngilni g'ash qiladigan zohira ko'rinishdir. Tilanchilikka shariatda ruxsat berilishi, yashashi mumkin bo'lmay qolgan paytda, demak, qornini to'yg'izish, o'zini halokatdan, qiyin ahvoldan qutqarish uchungina soyillik qilish, tilanchilik qilishga ruxsat bergan. Lekin umr bo'yi tilanchilikni kasb qilib olgan, o'zi sog'-salomat turib, demak, ishlamasdan, halol mehnat qilmasdan, balki u mehnatdan qochib, o'ziga boylik to'plash uchun yoki umuman umrini tilanchilik ketidan o'tkazish uchun harakat qilish shariatda to'g'ri kelmaydigan narsa, bunga alohida bir, demak, e'tibor berish kerak. Lekin ming afsuslar bo'lsin kim, hozirgi kunlarda mana shu noqulay bir ko'rinish keng tarqalib bormoqda. Ko'cha-ko'ylarda ham, avtomobil to'xtaydigan joylarda ham, masjidlarni atroflarida yu ichlarida ham, shuningdek boshqa joylarda ham kecha-yu kunduz umrini butun davomida tilanchilikka o'tib olgan kishilar, shaxslar ko'payib bormoqda. Buning ustiga kishilarni uyini taqillatib kelib, qo'ng'iroqlarini chalib, qopida to'la noni yoki boshqa narsasi turib, puli cho'ntagida turib, yana odamlarni bezovta qilib, ularni ovora qilib, bir narsalarni berishni talab qilib, xiralik qilib turib olish holatlari ham ko'p uchrab turibdi. Bularning hammasi shar'an joiz emas. Bunga ko'pchilik, jamoatchilik o'zining munosabatini bildirishi, bu noqulay, islom madaniyatiga to'g'ri kelmaydigan, musulmonlarning odatiga to'g'ri kelmaydigan holatdan qutulishimiz uchun harakat qilishimiz lozim. Shuning uchun bu savol egasiga, boshqa savol sohiblariga aytganimizdek, o'z tashakkurlarimizni izhor qilamiz va hammani mana shu ma'noda, demak, hamkorlik qilishga chaqiramiz. Albatta, qiynalib qolgan kishilarga, iqtisodiy kam ta'minlangan kishilarga moddiy yordam berish bu ulug' savob. Lekin ularga, demak, o'sha uyiga olib berish mumkin. Haqiqiy o'zini insonlik qadriyatini yo'qotmaganlar, hojati bo'lsa ham uyalib so'ramay turadigan odamlar bo'ladi. Ana o'shalarni topib berish nihoyatda yaxshi bo'ladi.